cho'milish, yuvinish, tahorat va g'usulning o'rniga o'tadimi? Bunda qandek demak maqsad ko'zlangan albatta muhtaram tinglovchini o'zlariga ma'lum. Lekin sirtdan qaraydigan bo'lsak, cho'milish, yuvinish, tahorat va g'usulni o'rniga o'tishi uchun albatta niyat kerak. Niyat bilan birga o'sha cho'milish va yuvinish vaqtida tahorat yoki g'usulga farz qilingan narsalarni hosil bo'lishi ham lozim, vojib qilingan narsalarni hosil bo'lishi ham lozim. Misol uchun olaylik, bir odamga g'usul vojib bo'lgan. Junub bo'lgan holida turibdi. Bu odam o'sha junubdan poklanishni niyat qilishi, og'zini va burnini g'usul vaqtida qandoq qilib, demak, suv olib chayishi lozim bo'lsa shunday qilib turib, keyin o'zini ariqqami yoki hovuzgami tushib yuvinsa, bu hamma yog'iga suv yetganidan keyin g'usul o'rniga o'taveradi. Yuvinish deganda endi tahorat a'zolaridan boshqa ko'proq joyini sovunlab, boshqa narsa bilan yuvinishni iroda qilinayotgan bo'lsa, albatta bunda ham tahorat niyatini qilib, tahoratda qiladigan, ya'niki yuviladigan joylarini maromiga keltirib yuvinib, shu bilan birga boshqa joylarini ham yuvinsa, tahorat o'rniga o'tadi. Bu yerda eng asosiysi niyat va o'sha tahorat va g'usulda yuvilishi lozim bo'lgan joylarni yuvilishi, demak suv yetkazilishi asosiy o'lchov qilib olingan. Albatta bunday savolni berilishiga ba'zi bir holatlar sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Jumladan ba'zi bir kitoblarda g'usul vojib bo'lgan odam yurib ketayotib hovuzga tushib ketsa yoki ariqqa tushib ketsa, hamma yog'i xur bo'lsa g'usulni o'rniga o'tib qoladi qabilidagi gaplar yozilibdi. Odamlar o'qib buni hayratga tushgan holatlari bor. Albatta u hovuzga yoki ariqqa tushib hamma yog'i xur bo'lib sho'ng'ib ko'milib ketishi bilan g'usulni o'rniga o'tib qolmaydi, balki avvalgi aytganimizdek g'usulning niyati bo'lishi kerak va unda farz bo'lgan amallar, jumladan og'izni chayish, burnini chayish kabi amallar amalga oshirilishi lozim bo'ladi.